Aynimo har doim noodatiy kiyimlarni olib kelishda davom etadi. Bu safargi ko'rsatadigan kurtkamiz ham juda ham noodatiy, ham yengil, ham issiqqina. 3 xil ranglar kelgan. Morer brendiga mansub qora, темный коричневый, темный синий ranglari. Yaqinroq keling. Qarang, o'rta qismi плащёвка materialda bo'ladi, ichki qismlari esa g'oz patidan ishlangan, ya'niki issiqqina bo'ladi, ham yengil, sovuqda maza qilib kiyib yurasiz. Qo'l qismlari вязаный bo'ladi, катушка ushlamaydi va qo'l qismini mana bu joyi manjetdan bo'ladi. Ichki qismlari, astarlari yomg'irni, ya'niki suvni o'tkazmaydi. Bemalol yomg'irli havolarga ideal tanlov desak, adashmagan bo'lamiz. Endi buni eng noodatiy joyi, shuna kelasiz, mana bunday ochasiz-ku, hech qanday joyni egallamagan mana shunaqa капюшонка si chiqadi. Qarang, yana shuni yomg'ir tugagandan keyin shuni ichkariga kirgizasiz, qolasiz. M dan 3XL gacha razmerlarda mavjud. Agar narxi qiziq bo'lsa, izohlarda narx so'zini yozib qoldiring. Biz sizga narxini jo'natamiz.